Assalamu alaikum aziz dostlar, sizler bilan doim gidik Johnny Uz kanalı ve menden yangi video. Bugün popülyarınız Battown. Eng qiziqarli, ko'pchilikni esini o'g'irlagan bu battle haqida gaplashib o'tamiz. Uni yutish haqida ko'pchilik so'raydi, ayrimlar jang olib boradi, lekin qanday qilib yutish mumkinligini bilishmaydi. O'zimdan o'tgan tajribalar juda ham ko'p. Nima popularka tashab, gazini berib, hatto yutqilgan paytlarim ham bo'lgan. Keling, hammasini yig'ib olib, bitta xulosa chiqaramiz. Demak, videoni boshlash oldin kanalimga obuna bo'lishni va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Bugungi videomizda ham 5 ta Royal Pass, ya'ni 350-500 sidan o'z egalarini kutib turibdi. Rozgrishda ishtirok etish uchun albatta ko'rayotgan videoingizga like bosasiz. Bizni YouTube kanaliga obuna bo'lasiz va izohda o'zingizni ID'ingizni yozib qoldirishingizga to'g'ri keladi. Ushbu video bizda 2000 ta like to'playdigan bo'lsa, biz rozgrishni o'tkazamiz va Royal Pass'lar o'z egalariga tashlab beriladi. Shu uchun aktivlikni 100% oshiramiz, gazini beramiz. Biz esa boshladik. To'g'ri, kimga 100 si kerak bo'lsa, men 100 si xizmatini yo'lga qo'ydim. Bizlarda admin degan narsa yo'q. Arzon narxlarda shaxsan o'zim o'tirib, sizlarga javob berib, 100 si'larni olib beraman. Bemalol kimgadir 100 si kerak bo'lsa, mana narxlarni chiqarib qo'ydim, Telegram kanalimda ham bor narxlar. Menga murojaat qilaverasizlar. Johnny Tog'oni o'zlaridan. Popularnis battle. Eng kerakli hozirda ko'pchilik juda ham qattiq janglarni olib boryapti. Men to'g'risi uyneganim yo'q. Ko'plar nima sotib oladi, ayrimlar esa buni ortidan pul ishlaydi. Juda ham nima deydi, ommalashgan battle'ga aylanib boryapti. Farmpad 5k, ya'ni 5000 popularkani 1500 so'mdan, ya'ni 10000 so'mdan sotadigan bo'lsa, ayrimlar esa 10k, ya'ni 10000 popularkani 10000 so'mdan sotishyapti. Bu albatta yaxshi, lekin bunga pul sarflash kerakmi va qancha pul tiqsa biz mana bu stoykagacha yoki vertolyotgacha borishimiz mumkin bo'ladi. Kelinglar shu haqida ozroq gaplashib o'tamiz. Popularnis battle'da bizga, demak, ochkolar o'sha yutganimiz yoki yutqizganimiz evaziga bo'lingan ochkolar evaziga beriladi. Ya'ni bizda ochko, masalan, biz popularga tashattirdik yoki sotib oldik yoki kimdir tashab berdi. Shunaqa. Ularni har bir bosqichlariga asosan ballar beriladi. Masalan, 0 dan 1.5 ming ochkogacha, ya'ni 1.5 ming popularkagacha 6 ball, 2 dan 3 minggacha 10 ball, 50 mingdan 114 minggacha 24 ball, 114 mingdan 121 minggacha 26 ball va eng oxirgisi o'sha oradagilarni aytib o'tyapman. Bu yerda spiskasini o'zlariz ko'rishlariz mumkin bo'ladi. 480 mingdan 560 minggacha 38 ball beriladi. Mana umumiy ro'yxatini o'zlariz ko'rib turibsizlar. Ochkolar qanday beriladi? Ya'ni yutganimiz evaziga bu yerda bizga ochkolar bo'linadi. Demak, janglar tarixiga ozroq nazar solamiz va bu yerdagi istoriyaga qarab biz ballarni aniqlashtirib olishimiz mumkin bo'ladi. Menga, demak, 44700 bu yerda popularga tashlangan. Ro'yxatga qaraymiz va 15 mingdan 46 minggacha bizga, demak, 20 ball berilar ekan. Bizga qarshi bo'lgan bu yerdagi jangchiniki esa 600 popularkasi bor ekan. 0 dan 1.5 minggacha, demak, u 6 ball beriladi. Men bu yerda g'alaba qozonganman, shunda uni 3 balli menga qo'shib berilgan. O'zimni to'plagan 20 ballim va undan olingan 3 ball umumiy hisobda bizga 23 ball berilgan. Shunday qilib u
bu yerda mag'lubiyatga uchragan. A bu yerda esa manga, demak, 1.5 mingdan ziyod bu yerda, demak, 10 ball berilar ekan. Uniki ham xuddi shuncha 10 ball. Men bu yerda mag'lubiyatga uchraganligim sababli 5 ball unga olib bergan. Demak, u 15 ballik bo'lgan, men esa 5 ballik bo'lganman. Bu yerda sizlar nagradalargacha borishlaringiz uchun minimalni 32 ball to'plashlaringiz kerak bo'ladi. Demak, minimalni sizlar 50 mingdan 114 minggacha bo'ldi. Demak, popularka sotib olishlaringiz yoki tashattirishlaringizga to'g'ri kelar ekan. Bunda sizlar o'zlaringiz yana g'alaba qozonishlaringizga to'g'ri keladi. O'sha sizlarda bu yerda 24 ballaringiz, demak, qo'lga kiritiladi va u ham shu 50 ming 114 ming oralig'ida. Agar sizlarga mag'lubiyatga uchraydigan bo'lsa, 12 ball, umumiy hisobda 36 ball, demak, sizlar bitta bo'yda olgan taqdirlaringizda hech bo'lmasa stoykagacha borishlaringiz mumkin bo'ladi. Duelda sizlarga kuchliroq raqib tushadigan bo'lsa, ya'ni bu yerda qiz bola va unga to'lka samolyotlar tashlaydigan biror nima boyvachcha bo'ladigan bo'lsa, mana sizlarga maslahatim, u boyni yutqizib beringlar. Sababi u boyni yutqizganlaringizdan keyin sizlarga qanaqadir mana shunaqa menga o'xshab o'ynash bilmaydigan yoki afkashnik mana shunaqa, demak, raqibni tashlab beradi. Shu sababdan sizlar bemalol qo'rqmasdan bitta hech bo'lmasa mag'lubiyatga uchrasalaringiz, keyingi bo'yga normal baquvvatidan, ya'ni sizlar yutishga arziydigan bu yerda, demak, raqibni tashlab beradi. Mana bu yerda men ikkita yutqizganman va bu yerda umuman PP tashlamaydigan bitta afkashnikni berdi va easy bu yerda, demak, 44 ming bilan yutdim. Uni 3 ballni menga olib berdi va meni o'zimni 20 ballim bilan 23 ball, demak, qo'lga kiritdim. Bu albatta ajoyib. Sizlar bunoqa to'plaga kirmoqchi bo'lsalaringiz, sezonli to'plaga, unda juda ham katta summa ketadi. Shunchaki bu yerda men bu vertolyotgacha kelishni o'zi bo'lmaydi. Umumiy hisobda bu 230 gacha borishlaringiz uchun 10 ta, demak, 23 ta ballik, ya'ni minimalni 50 ming popularkadan ziyodroqda har bitta bo'yga ishlatishlaringiz kerak bo'ladi. Lekin u narsani umuman iloji yo'q. Bu yerga, demak, men bu vertolyotni olishlaringiz uchun bunaqa vertolyotni 4 tasini summasi ketadi. Mayli, 230 da biz bu yerda, demak, 10 ta bo'yda hisoblaylik. 10 ta bo'yda sizlar 23 balldan olishlaringiz kerak. Bu yerda yutqizmagan holatda dish qiyroq. Xo'sh, 50 mingdan 114 minggacha, demak, средний 100 ming popularka hisoblaysizlar. 100 ming popularka 100 ming so'm bo'ladi. 10 ta bo'y uchun 1 million so'm sizlarga ketadi. Vertolyotni o'zi esa, adashmasam, 4.5 ming yuz sakrovishida turadi. Agar bu sizlarga zarur bo'lsa, bemalol olishlaringiz mumkin. Lekin bu battle'da ishtirok etish uchun juda ham katta summa talab qiladi. Bizani Telegram guruhimiz bor, u yerda sizlar bemalol popularka sotib olishlaringiz yoki sotishlaringiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun bizani Telegram kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Albatta, bizani Telegram guruhiga obuna bo'lib qo'ysalaringiz, popularkalaringizni sotishga yoki sotib olishga albatta qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Endi xulosaga kelamiz. Demak, to'g'ri, popularnis battle'da doimiy yutish shart emas. Ikkitagacha maksimum yutqazib bersalaringiz bemalol bo'ladi. Sababi sizlar o'sha kerakli ochkoni olsalaringiz, примерно 50 mingdan 114 minggacha popularnisni sizlar tashlatib olsalaringiz bemalol yetadi. Ya'ni sizlar 34 ochko olishlaringiz kerak bo'ladi. 36 ochko demoqchi edim. O'shani olsalaringiz bo'ldi. Oxirigacha ketib, agar sizlar 54 ming yoki 100 ming popularka tashlaganlaringizdan keyin u sizlarga qarshi 200 ming popularka tashlasa, sizlar u bilan tortishib o'tirmanglar. Bitta battle o'tkazib yuborasizlar, yutqizasizlar.
va keyingi battle'da albatta sizlarga ajoyib raqibni tashlab beradi. Demak, bugungi sizlar uchun ozroq video ham shundan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni, yoqmagan bo'lsa, dislike bosishni unutmanglar. Kelasi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'lasizlar.